Bolalar, qaranglar. Bu somsaxona. Oraliq 200 metrdan keyin baliqxona. Bu xasbek yana nimani boshladi ekan? Yana qaysi fandan dars o'tyapsan sen, ey? A sinf somsaxonaga, B sinf baliqxonaga. Qani, hujumga ketdik. Yana nimani boshlading, ha? Ha? E, buni ular men chizganim yo'q. Ma, kassan. O'zi sendan boshlanadi mana shunaqa. Senga bu doskami bu, ha? Endi dadamga nima deyman, buni qilgan narsangni qara. Mana ketadi. Jo'ra, nima bo'ldi? E, bu qara, ey, kino qilib yotibdi. Ha, qirilganini aytyapsanmi? Ha. Voy, man seni shunaqa joyga olib boraman, o'zidan yap yangi qilib beradi. Yur, boraylik bo'lmasa. Ketdik. Mana jo'ra, man senga aytgan Jizzaxdagi Tuning Town. Mana shu yerda mashinangda nima kamchilik bo'lsa, hammasini qilib beradilar. Mana Baxtiyor akamni o'zlari. Do'stim, man sizni tushundim, vaziyatlaringni. Xudo xohlasa, komandamiz bilan iloji boricha bir kechada bu vaziyatdan olib chiqib ketamiz. Mashinalarni polirovka, keramika qilib, yap yangidek qilib, chokka qilib tayyorlab beramiz. Aka, archa ketmaydimi?